Assalomu alaykum qadirdonlar. Sizlar bilan diplomli vrach Rolig Erkinjon Yuldashev, shifokor, ko'chada ham shifokor, hamma joyda shifokor, oshxonada ham shifokor. O'shaning uchun bugungi bizning video lavhamiz biz sizlarga ko'chada, ya'ni mana shunday juma kunida avtobus chiqqan joyda ko'chada suratga olishga qaror qildik va bugungi bizning video lavhamizning asosiy mavzusi bu jinsiy holatni nima uchun jinsiy holat sizda, ya'ni ko'plarda o'zidan o'zi mayda bo'lib ketishlik haqida. Buni asosiy tibbiyotda nima, qaysi gormonlar bilan bog'liqmi, nima bilan bog'liq bo'lgan sabablari haqida sizlar bilan so'zlashib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, nima uchun biz mana shu mavzu haqida ko'p so'zlashga qaror qilganimizning sababi, meni tajribamda meni oldimga kelgan ko'p bemorlar o'zlarini jinsiy holatlarini mayda bo'lib ketayotgan, ya'ni kichkina bo'lib ketayotganlarga ko'p shikoyat qiladi-da. Darhaqiqat ko'p odamlarda shunday holat bo'lishi mumkin, lekin bu holatni nima sababdan kelganligini aniqlashlik uchun biz bir narsaga, ya'ni o'sha anatomiyaga murojaat qilishimiz kerak, ya'ni jinsiy holatni o'zini anatomiyasi bor. Jinsiy holat o'zi ikki qismga ega. Bittasini ruschalar pesheristi tela deydi, gubchiti tela deydi. Mana shu pesheristi telaga qon uzoqdan o'sha miyada orqali odam vazbujdeniya bo'lgandan keyin jinsiy aloqa vaqtida kelgan qon o'sha jinsiy holatni katta bo'lishga yordam beradi va bu xuddi haligi gubkaga o'xshab, idishtog'ida yuyadigan gubkaga o'xshab, o'sha yerda suv qanday to'plangan bo'lsa, shunday to'planadi. Va bu albatta bunaqa holat o'sha jinsiy aloqa vaqtida bo'ladi. Ya'ni bu ishib jinsiy holat katta bo'ladi. Va bundan tashqari bunaqa holatlar kunduz kuni ham, kechqurun ham bo'lishi mumkin. Lekin bir xilgi holatlarda mana shu jinsiy holatni turishi yoki ya'ni o'shani katta bo'lishligi zboy beradi. Ya'ni o'sha jinsiy holatdagi ereksiya deymiz, ereksiyani o'zini bir zboyi bo'ladi va mana shunday holatlar quyidagicha. Va jinsiy holatni o'zidan o'zi kichkinadan bo'lib ketishligining sabablari agar globalni olib qaraydigan bo'lsak, asosiylari bu ikkita. Bittasi o'sha gladkomishchni kletka deydi, ya'ni o'sha yumshoq muskulaturalarni, kavernozni telalarni o'sha buzilishi, o'sha yerdagi bo'lgan har xil buzilishlar, buni biz endoteliyalni disfunksiya deb aytamiz, ya'ni sosudistik narushenie, o'sha yerdagi qon tomirlaridagi bo'lgan o'zgarishlar. Va bu sosudistik narushenie ko'p holatlarda 50 yoshdan o'tgan odamlarda bo'ladi. Har xil gipertoniya, ateroskleroz, ishemiyaskiy bolezin serdesi, ya'ni yurak ali tizimidagi bo'lgan muammolar, kasalliklarni natijasida mana shunday holat bo'ladi va albatta bu holat jinsiy holatni kichaytirishlik, ya'ni kichkina bo'lishlikka bir sababchisidir. Va sosudistik narushenyadan tashqari yana jinsiy holatni kichkinayib ketishlikni bitta sabablari bu saxrni diabet, ya'ni o'sha qandli diabet kasalligida. Va qandli diabet kasalligida ham ko'p bemorlarda jinsiy holati o'zini o'zi o'sha mayda bo'lish holatlari uchraydi. Nima uchun? Chunki bu yerda saxrni diabet bu o'sha butun organizmni tizimiga ta'sir qiladigan kasallik. Albatta, o'sha bu sosudistik narushenyaga olib keladi, ya'ni qon tomirlarining buzilishligiga olib keladi. Va bundan tashqari ko'p meni oldimga kelgan bemorlarda o'sha ko'p stress tarqasidan, ya'ni urovin kortizola deydi, kortizol degan bir gormon bor, bu odamda o'sha stressning gormoniga, ya'ni odamda stress ko'p bo'lsa, asabiylashlik ko'p bo'lsa, siqilishlik ko'p bo'lsa, mana shu gormonda darajasi baland bo'lib ketadi va shuning natijasi, ya'ni o'sha uzoq vaqtdagi длительный stress deymiz, shu holatlarda kortizol darajasi baland bo'lish sababi bilan odamda ko'p mana shunday holatlar bo'ladi. Ya'ni bizda ayniqsa muhojirlarda shunaqa holat ko'p. Ularda jinsiy aloqa yo'q, ko'plarda oilalari yonida emas, ishda har xil muammolar, moliyaviy tarafdan va boshqa tarafdan o'zga yurtda. Mana shu stress, ya'ni urovin kortizola, kortizolning darajasi ularda juda ham baland va shuning natijasida albatta mana shu odamlarda ham jinsiy holatni o'sha kichkinayib ketishlik sabablari uchraydi. Va yana bitta o'sha gormonalni narushenyalardan sababdan bittasi bu testosteron, ya'ni defitsit testosterona deydi. Testosteronda darajasi past bo'lganligi va prolaktin degan gormon bor. Endi testosteron haqida ko'plar bilasizlar. Testosteron bu erkak kishi uchun kerakli bo'lgan eng ko'p, eng yaxshi bir shu gormonlarning shoxi, lekin testosteron agar prolaktinning darajasi baland bo'lib ketsa, miyadagi bo'lgan o'simtalar, adenoma gipofiza deydi, mana shu o'simtalar agarda natijasida mana bu prolaktin degan gormonning darajasi baland bo'lsa, testosteronning darajasi pasayib ketadi va albatta bu yerda prolaktin, giperprolaktinemiya degan kasallik bor. Mana shu prolaktin baland bo'lsa ham, darajasi baland bo'lgan holatda ham shunday holatlar bo'ladi, ya'ni jinsiy holatni o'zidan o'zi o'sha kichayib ketish holatlari bo'ladi. Bundan tashqari boshqa-boshqa sabablari bor. Bu sabablar o'sha
odamda chirizmerni utamlayni uzoq vaqtda charchashlik. O'shuncha men har bir bemorga aytaman, men oldimga kelgan bo'lsa, mana shunaqa muammo yoki jinsiy aloqadagi bo'lgan muammolar, jinsiy zaifliklar bo'lsa, men ulardan so'raymanki, bir haftada qancha dam olasiz? Bir kunda qancha ishlaysiz? 12 soatmi, 8 soatmi? Bir haftada nima dam olasizmi? Kechqurunmi, kunduzmi? Albatta, bu holatlarda biz bemorni mana shu ya'ni kun tartibidagi ish holatlarini, ya'ni rejimini to'g'rilashimiz kerak. Mana shu holatda ham shunday ya'ni jinsiy olatni kichkinayib ketishlik holatlari uchraydi. Va jinsiy olatni kichkayib ketishlikning yana bitta sabablari biz ruschalab aytadigan bo'lsak, narushenie formirovania возбуждения, ya'ni jinsiy olatni turishlik buzilishligi. Va bunga nimalar kiradi? Ya'ni uzoq vaqtda jinsiy aloqa bo'lmasligi. Ayniqsa mana shu bu ham albatta ko'p muhojirlarda uchraydi. Qachonki jinsiy aloqalarda doimiy bo'lmasa, ya'ni jinsiy olat o'sha отсутствие долгого возбуждения деген, ya'ni jinsiy olatni o'zini qon tomirlariga постоянно doimiy ravishda qon kelib turish kerak. Agar doimiy ravishda qon kelmadimi, lekin mana shu holatlar, ya'ni jinsiy aloqa bo'lmadi, qon kelmayapti va jinsiy olat ishmayapti, o'zining vazifasini esdan chiqarib yuboradi jinsiy olat va mana shu holatlarda ham ko'plarda shunday holat uchraydiki, jinsiy olat o'zini o'zi mayda bo'lib ketadi. Endi mayda bo'lib ketish degan 5-6 santimetrga mayda bo'lib ketmaydi, bundan qo'rqmanglar. Ko'plarda 2 santimetr oldingidan ko'ra hozir maydaga o'xshaydi. Agar jinsiy aloqa doimiy bo'lmaganlik sababi bilan jinsiy olat kichkangan bo'lsa, bu holatlarda jinsiy olatni doimiy qilgandan keyin o'sha joyga qon to'planib, albatta jinsiy olat o'z holatiga qaytishligi mumkin. Hurmatli obunachilar, yana jinsiy olatni mayda yoki kichayib ketishining bitta sababi bu o'sha jismoniy faolligida kam bo'lishligi. Odam bitta joyda yotaversa, nafaqat u jinsiy olatda o'zida qon tomirlari ishlamaydi, balki boshqa qon tomirlari ham ishlamaydi. O'shaning uchun jismoniy faollik kerak. Va ko'p odamlarda uchraydi, ular sразу o'sha operatsiyadan keyin biladi, bu esa jinsiy olatni mayda bo'lib ketishligi, ya'ni kichkinayib ketishligining sababi bu o'sha rak prostata yoki adenomani prostatani operatsiyasidan keyin bu 50-60 yoshdan o'tgan odamlarda ko'p uchraydi. Ya'ni o'shani sababi bilan, ya'ni prostatani udalet qilib olib tashlaganlik sababi bilan jinsiy olatni mayda bo'lib ketishligi. Lekin hech qanaqa panika, ya'ni vahimaga o'rin yo'q. Bu holatlarda biz hamma vaqtda yordam bersak bo'ladi va o'ylaymanki, bu muammolarni yechsa bo'ladi. Ko'p holatlarda mana shu aytib o'tgan sababchi bo'lgan, mana shu jinsiy olatni mayda bo'lib kelgan sababchi bo'lgan holatlarni davolasa bo'ladi. Buni lekin albatta tekshirish kerak. Har bir tekshirishda har bir odam individual, ya'ni o'ziga o'zgacha, ya'ni deydi, ya'ni har birida har xil holat. O'shaning uchun bunaqa holatlarda men bitta sababini topib, bu bemorlarni o'sha muammosini hal qilishga harakat qilaman, albatta shifolloqdan. Lekin biz qo'limizdan kelgancha yordamimiz, mana shu sabablar agar bo'lsa, ko'plarda o'sha xuddi ruslar aytgandek medved uxoyd v spiachku deydi, ya'ni ayiq uyquga ketadi. Xuddi sizda ham ayig'ingiz uyquga ketmasligi uchun bunaqa holatlarda albatta hech qanaqaligi har xil uy sharoitida yoki boshqa nimalar bilan davolamasdan o'z muammoingizni hal qilishlik uchun professional bo'lgan urolog, androlog'ga murojaat qiling va sizga albatta mana shu o'z vaqtida murojaat qilsangiz, sizga albatta bu yerda yordam berishdi ehtimol ilojisi bor va o'ylaymanki, bunday holatlar ko'plarni vahimaga tushuntirib qo'yadi. Vahimaga o'rin yo'q, lekin agar vahima bo'lmasligi uchun ertaga shu holat neobratim xarakter, ya'ni umuman o'zgarishni ilojisi bo'lmaydigan holatga o'tmaslik uchun o'z vaqtida urologga murojaat qiling. Hurmatli obunachilar, bugungi bizni video xabarimiz shulardan iborat edi, ya'ni bu juda dolzarb tema, dolzarb mavzu, lekin hamma vaqtda ham shu urologga murojaat qilish kerak va o'z vaqtida murojaat qilganda buni albatta davolasa bo'ladi. Va sizlar bilan diplomli vrachlar Erkinjon Yuldashev edi. Bizni Instagram kanalimizga obязательно подписаться qiling. Yaqinda konkurs o'tkazdik. Konkursda tez bo'shanishlikka qarshi o'sha lidokain tarkibida topgan bir gellarni o'yin YouTube chiqishdi va yana kelasi konkursimiz bo'ladi. Bu konkursda biz pul qo'yamiz. Bu lotereya emas. Prosta siz bizni kanalimiz bo'yicha do'stlashganingiz uchun siz o'sha pul yutib olishingiz mumkin. Kanalda mana bu yerga ssilkasini qo'yib qo'yaman. Urologimizga sog'omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr.